tadbirimizda davomida Gentra avtotransport vositasini to'xtatgan vaqtimizda muddati o'tgan ikkita qarzdorligi aniqlanib, avtotransport vositasi qidiruvdaligi aniqlandi. Vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Guliston shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan reyd tadbiri amalga oshirildi. Guliston shahri Guliston shoh ko'chasida reyd tadbiri davomida Isuzu rusumli avtobus to'xtatilib tekshirilganda mastlik holati bo'yicha gumon qilindi. Haydovchisiga mastlik holati bo'yicha narkologiya ko'rigi taklif qilinganda haydovchi bosh tortdi. Bu to'g'risida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Guliston shahar hududida o'tkazilgan reyd tadbirimiz davomida 60 kundan o'tgan qarzdorligi bor transport vositalari O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 291-moddasi asosida vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarimiz tomonidan yo'l harakati qoidalari buzilgan taqdirda jarima qarori chiqqan kundan e'tiboran 15 kun ichida jarima qarorlarini to'lasa 30% chegirma borligini haydovchilarimizga eslatib o'tamiz. Harakat ishtirokchilaridan yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz.